Bu kasallik bilan dünyada 10 milyondan ortiq odam kasallanadi, bilasizmi? Xo'p, qanday bilamiz sizdagi belgilar yoki shikoyatlar aynan Parkinson belgilarimi? Xo'p, uni aniqlash uchun erta belgilar bormi? Bu haqiqatan ham jiddiy kasallik bo'lib, kishi jismoniy faoliyatini keskin chegaralanish bilan kechadi. Xo'p, kasallikning erta belgilari bo'lsa, ular qanday bo'ladi? Ularni davolash usullarichi? Bu haqida to'liq bilib olish uchun videoni oxirigacha tomosha qiling. Erta belgilari: birinchi, tinch holatda bir taraflama titrash yoki qaltirash. Bu Parkinson kasalligini eng ko'p uchragan erta belgisi hisoblanadi. Bunda bemor biron harakatni amalga oshirganda titroq kamayadi va yana tinch holatda boshlanadi. Titroq bemor odamlar orasiga chiqqanda, ijtimoiy vaziyatlarda, hayajonlanganda va asabiylikda kuchayadi. Buning natijasida bemorlar odamlarga qo'shilishdan qochishni boshlashadi. Titrash kasallikni erta davrda 70-80% holatlarda kuzatiladi va kasallik rivojlangan sari 100%gacha bo'lgan bemorlarda titrash kuzatiladi. Ikkinchi eng ko'p uchraydigan belgilardan biri bu harakatlarni sekinlashishi yoki tibbiy tilda bradikineziya deb nomlanadi. Bunda bemor quvvatsizlik, charchoq, muvozanatni yomonlashishini his qiladi. Yana bitta muhim belgisi, bemor harakatni boshlashdan oldin qiyinchilik his qiladi. Bemorlarda kiyimlarni tugmasini qadashda, oyoq kiyimni ipini bog'lashda, cho'ntakka biror narsani solib yoki olishda qiyinchiliklar sezishni boshlaydi. Yurishda esa oyoqni sudralishiga, mayda qadamlar bilan yurish va muvozanatni buzilishini sezishni boshlaydi. Uchinchi eng ko'p uchraydigan belgi bu qotish. Bunda bo'g'im va mushaklardagi harakatni qotishini his qilishni boshlaydi bemor. Bemor yurganda oyoqlar harakati va qo'l yonida qimirlash kamayadi. Ya'ni bemor yurganda qo'lni oldida sinxron harakati nima qiladi? Pasayishni boshlaydi va bemor qo'lni qimirlatmasdan yurishni boshlaydi. Bundan tashqari tanani yarim egilgan holatda yurishini kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Bu 80-90% bemorlarda kuzatiladi. Yuqoridagi belgilarga o'xshab, bu belgi ham kasallikni rivojlanish bilan kuchayib boradi. 4-uncha uchraydigan erta belgi bu muvozanatni saqlay olmaslik. Bunda bemor tana markazini mo'tadil ushlay olmaydi. Ya'ni bemor chayqalayotganga o'xshab yurishni boshlaydi va o'zini xuddi yiqilib ketayotgandek his qiladi. Aynan muvozanatni saqlay olmaslik bemorlarda yuqoridagi belgilarga qaraganda kechroq kuzatilinadi. Parkinson kasalligining kechishini 3ta turi bo'ladi. Birinchisi qaltiroq turi, bunda qaltirash ustunligi bilan kechadi bemorlarda. Ikkinchisi harakatni sustligi yoki sekinlik turi. Bunda harakat sekinligi va qotish ilk belgi sifatida namoyon bo'ladi. Uchinchisi muvozanatni buzilishi va gandiraklash bilan kechadigan turi. Bu bemorlarda muvozanatni yo'qolishi va gandiraklash ustunligi bilan kechadi. Xo'p, kasallikning boshlanishi. Bu aksariyat 60 yoshdan kattalarda uchraydi, lekin 10% holatlarda yoshlarda ham kuzatiladi. Xo'p, Parkinson kasalligi bilan og'riganlarda yana qanday belgilarni kuzatishimiz mumkin? Birinchisi, yuz mushaklaridagi muammolar. Bunda yuz mushaklarini mimikasi buziladi va bemor o'zidagi his hayajon belgilarini yuzda tezda izhor qila olmaydi. Buni tibbiy tilda maskasimon yuz deyiladi. Ikkinchisi, ko'z yumib ochilishi sekinligi, ya'ni ko'zni bemor sekin yumib, sekin ochishni boshlaydi. Undan tashqari, gapirishdagi ravonlikni buzilishi, bemorda g'oldirab, tovushlarni tiniq chiqara olmay qoladi. Keyingi belgi, yutishdagi qiyinchilik. Undan keyingi belgi, so'lak oqishi. Bemorlarda so'lak ajralishi ko'payadi va so'lak oqishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bemorlarni ko'rish tizimida qanday o'zgarishlar bo'ladi? Ko'rish xiralashadi. Ranglarni ajratish qiyinligi, ko'z harakatlarini sustlashishi, ya'ni biror narsaga qarash kerak bo'lganda, bemor nima qilishni boshlaydi? Sekin qarashni boshlaydi. Ko'z qovoqlarini ko'tarishdagi muammolar, ya'ni bemor uyqudan turganda yoki biror narsaga qarayotganda ko'z qovoqlarini sekin ko'tarib qarashni boshlashadi. Ya'ni oldin agar sog'lom holatda bemor shunda qaragan bo'lsa, hozirgi holatda ko'z qovoqni sekin nima qiladi? Ochadi. Bemorni ruhiyatida qanday o'zgarishlar bo'ladi? Bemorda aqliy imkoniyatlar pasayishi va xotira pasayishi kuzatiladi. Tushkunlik va his hayajonga beriluvchanlik kuzatiladi. Uyqu sifatini yomonlashishi, ba'zilarda haddan tashqari ko'p uxlash, ba'zilarda uxlay olmaslik, holsizlik va tez charchash, ovqat hazm qilishdagi buzilishlar va ich qochishini kuzatishimiz mumkin. Bir narsaga diqqat bilan e'tibor beringlar, depressiya, ya'ni tushkunlikka ahamiyat berish kerak. Bu ruhiy buzilishni Parkinson kasalligida eng ko'p uchraydigan turi hisoblanadi. Bunda bemordagi qiziqish pasayadi, kayfiyat tez o'zgaruvchan bo'ladi. Tuzalishga yoki kasallikka qarshi kurashishga nisbatan qiziqish nima qilib boradi? Pasayib boradi. Va natijada bemorda ba'zi holatlarda berilgan dori vositalarini qabul qilishga ham xohish bo'lmaydi. Depressiyaning yana bir yomon tomoni, u o'zi alohida harakatlarni sekinlashishiga olib boradi. Natijada bu Parkinson kasalligini og'irlashishiga sabab bo'ladi. His hayajon va kayfiyatdagi o'zgarishlar qanday bo'ladi? Bemor odamlarga qo'shilmaydigan bo'lib qoladi. Tez-tez asabiylashadigan va yurak siqilishi, betoqatlik va behalovatlikka shikoyat qilishni boshlaydi. His hayajonning mo'tadilligini buzilishi kishilarda aksariyat holatda depressiya bilan birgalikda kechadi. Xo'p, bu kasallikni qanday davolaymiz? Birinchisi, qaltirashni yo'qotish. Ikkinchisi, qotishni kamaytirish. Uchinchisi, harakat sekinligini to'g'rilash. Agar bemorda tushkunlik va his hayajon bilan bog'liq muammolar bo'lsa, ularni davolash. Asosiy boshlang'ich davridagi davolash
dori vositalariga tarkibida levodopa va karbidopa saqlovchi dorilardan foydalaniladi. Bu dori vositalari to'g'ri qo'llanilganda bemorlarda qaltirash, qotish, harakat sekinligi keskin yaxshilanadi. Yuqoridagi levodopa karbidopa saqlovchi dori vositalariga qo'shimcha ravishda sikladol, amantadin, pramipex va rapinerol degan dori vositalaridan ham foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu vositalar haqida siz o'zingizning davolovchi doktoringizdan so'rashingiz kerak. Levodopa, karbidopa va yuqorida aytilgan dori vositalari qanday qilib Parkinson kasalligiga yordam beradi? Birinchi navbatda tushunish kerak. Parkinson kasalligida bizning miyamizda joylashgan dopamin ishlab chiqaruvchi hujayralardan dopamin ishlab chiqarish nima qiladi? Pasayadi. Natijada bizda harakatni boshlash, harakatni mo'tadilligini ta'minlash buziladi. Bizda miyamizda asetilxolin bilan dopaminni muvozanatda doimiy ravishda nima qiladi? Ushlab turiladi. Agar dopamin pasayib ketgan paytda asetilxolinning ta'siri tez ko'rinishni boshlaydi. Natijada bemorlarda agar dopamin harakatni amalga oshiruvchi bo'lsa, asetilxolin tormozlovchi deydigan bo'lsangiz, bemorlarda harakatni oshiruvchi kimyoviy modda pasayish natijasida tormozlovchi kimyoviy moddaning ta'siri ko'rinishni boshlaydi va natijada bemorlar nima qiladi? Xuddi tormozlanganga o'xshab, sekin harakatlanishni boshlashadi. Yuqorida sanalgan dorilarni berganimizdan keyin bizda yetishmayotgan dopaminni joyiga qayta tiklash kuzatiladi va natijada bemorda qaltirash, sekinlik, muvozanatni yo'qolishi va qotish keskin qayta tiklanishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Keyin nazar tutilik, bizda yana bitta ma'lumot bor. Kasallik Parkinson kasalligini davosi yo'q degan ma'lumot yuradi. Parkinson kasalligini tashxisini olib tashlab bo'lmaydi. Bu to'g'ri gap. Lekin nazarda tutilik, Parkinson kasalligini davolab bo'lmaydi degani unga hech narsa qilib bo'lmaydi yoki uni dorisi yo'q degan gap emas. Parkinson kasalligi sizga tashxis qo'yilgandan keyin ham yuqorida aytilgan dorilarni to'g'ri usulda, to'g'ri chastotada va to'g'ri qo'llanilganda siz to'laqonli sog'lom turmush tarzini kechirishingiz mumkin bo'ladi va hayot sifatingiz, jismoniy harakat imkoniyatlaringiz keskin tiklanadi. Ba'zi holatlarda dorilardan qoniqarli natija bo'lmagan holatlarda bizda miyani chuqur stimulyatsiyasi degan apparatdan qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Buni DBS deb nomlanadi. DBS amaliyoti bu nima qilinadi? Siz DBS amaliyoti rasmda ko'rsatib ketamiz. Bu miyani o'sha aynan dopamin ishlab chiqaradigan markaziga elektrod o'rnatiladi va bo'yindan elektrod olib tushiriladi va bu yerda kompyuter joylashgan bo'ladi. Kompyuterga maxsus programma o'rnatiladi va programma o'sha sizdan dopamin chiqaradigan markazni nima qilib turadi? Qitiqlab turadi, ya'ni stimulyatsiya qilib turadi. Natijada sizning qoningizga ajralayotgan dopamin miqdori normallashadi va sizdagi kasallik belgilari yo'qoladi. Yodda tuting, bu amaliyotga ehtiyoj bor yoki yo'qligi avval sizni dori vositalar bilan davolanadi va natija kuzatiladi. Va natijani asosida kelgusida bu amaliyotga sizga ehtiyoj bor yoki yo'qligi qaror qilinadi. Yana agar bemorlarda tushkunlik, his hayajon yoki boyidagi uyqu bilan bog'liq bo'lgan, asab bilan bog'liq bo'lgan muammolar kuzatiladigan bo'lsa, miyada kayfiyatni ko'taruvchi gormon serotoninni oshiruvchi dori vositalaridan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Serotoninni oshiruvchi dori vositalar depressiyani, ya'ni tushkunlikni davolaydi va natijada kasallikni og'irlashtirayotgan depressiyani hissasini ham bartaraf qiladi. Parkinson kasalligiga beriladigan dori vositalarining ko'p uchraydigan nojo'ya ta'sirlari haqida qisqacha aytib o'tamiz. Chunki siz bu dorini ichgan zahotingiz sizda ma'lum shu nojo'ya ta'sirlari bo'lishi mumkin. Siz bu dorilarni to'xtatib qo'yishdan oldin avval biling, sizda shu nojo'ya ta'sirlar bo'lishi mumkin ekanligi va shu nojo'ya ta'sirlar bo'lganda qachon doktorga murojaat qilish kerak ekanligini. Albatta, sabab dorini to'xtatib qo'ysangiz, Parkinson kasalligini belgilari yana qaytib keladi. Birinchisi, eng ko'p uchraydigan ko'ngillanish va qusish. Aksariyat levodopa va karbidopani och qoringa ichgan paytingizda ko'ngillanish va qusish kuzatilishi mumkin bo'ladi. Buni qanday qilib bartaraf qilamiz? Buni bartaraf qilish uchun oshqozon ichak tizimini himoya qiluvchi dori vositalarini avval qo'llab, keyin ketdan levodopa va karbidopani berishimiz mumkin bo'ladi. Lekin to'q qoringa ichishimiz mumkin buni oldini olish uchun, lekin to'q qoringa ichganimizda levodopa va karbidopani ta'sir tezligi bir qancha sekinlashadi va och qoringa ichganingizda agar 15 daqiqada sezilsa, to'q qoringa ichganingizda bu misol uchun 45 daqiqagacha ham cho'zilishi mumkin. Ikkinchisi, bu dorilarda ko'pchiligiga nojo'ya ta'sir bu uyquchanlik, ya'ni bemorlarda ko'p uxlashga moyillik kuzatiladi. Undan tashqari, bu dorilarni ichganda ba'zi bemorlarda gandiraklash kuzatilishi mumkin va ba'zi bemorlarda chalg'ish kuzatiladi. Ya'ni bu chalg'ish biror narsani qo'ygan joyini esdan chiqarib qo'yish yoki ba'zi holatlarda ismlarni nima qila olmaydi, tezda eslay olmaydi.